Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Farg'ona viloyati Buvayda tumanidamiz. Hurmatli do'stlar, bundan taxminan 1,5 oy ilgari bir video rolik chiqarganmiz. Ya'ni bir qiynalgan 88 yoshli onaxon masalasida bizga murojaat bo'lgan Vodiy 24 tahririyatiga. Bir kasa ovqat kimni o'ldirdi? Ovqatni qo'ying, mana suvda. Ko'rgani kelgan yo'q deng. Kechagini keldi. Qo'qqani ha ayadimadi. Kadakan bolam haqiqatan Toshkentda operatsiya bo'ldi, 3-chi qovurg'asini olib tashladi. Orqasidan bir balo qilib bordim, pulimni yig'imdi qilib. Farg'onada yotib bordim. Ijtimoiy tarmoqqa videorolik chiqarilgandan keyin mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar o'zlarining munosabatini bildirgan. O'sha paytda hokimni mo'munlari hamda mahalla raislari o'sha tegishli idoralar xodimlari, kadastr xodimlari kelgan paytda kelishishga muvaffaq bo'lishgan. Ya'ni 6 metr nargi tomonimdan beraman, sen bu darvozaxonani menga berasan degan paytda kelishuv bo'lgan. Vaholanki oradan bir qancha vaqt o'tgandan keyin kelishuv buzilgan. O'tgan safar mashin namozi bir qismi chiqqan edi. Bo'lganmiz 90% ga ishimiz bitgan edi biz shu Vodiy 24 kanali orqali mutasaddilar sal qimirlashib, ichida harakat qilishib yerlarda ajratib berdi. Berdi, lekin shu ishlarimiz oxiriga yetmadi. Ularga o'sha so'ragan yerini berildi. Shu yerni bergan taqdirimizda ham hozir endi bitta shu nimani kadastr hujjatlariga qo'l qo'yinglar deb shu bosh tortishyapti hozir. Ko'p shu o'zimiz ham shu ko'rinlarda ko'rdik, negativlarda ko'rdik. Bitta narsani asosan tushunishini istaymiz xalqimiz. Bu onaxon betga turmushga chiqib kelganida bu onaxonda o'g'li bo'lgan. Bu uyda egasining qizi bo'lgan. O'sha qizga narigi 4-chi hovlini hokimda qarori bo'lsa nima chiqqan edi, qaror chiqqan edi. O'sha qarorni ehtiyot bergan, ota tarafdan ham, ona tarafdan ham qarindosh emas, o'gay akaga katta qiz bergan. Shu otamga hurmatidan shu onasiga deb bergan, shaxdi bergan. Endi shu ikkala qizga yo shu onaxonga shetga bir sharoit qilib beraylik desak, mana hozir kadastr hujjatlariga qo'l qo'ymayapti bular. Onaxon mana 90 ga kirgan, bularni bitta niyati shu onaxon o'lsa, keyin baqa ham shu qizlarni badiy nimasiga, mulkiga tajovuz qilish niyatida turishdi bular. Meni o'lishimni kutyapti. Nimaga sabab? Endi bu uyqolar ekan o'g'limga. O'g'li otasi emas, bergashtirib kelganman. O'g'lingizga qolishidan norozimisiz yo rozimisiz? Mana 24 yil bo'lgan bo'lsa xo'jayinimni o'lgan ekan, kuyovim bilan qizim baqyapti meni. Baqqanga beraman. Otasini o'zi berib ketdi. Nimani berasiz? Uyni beraman. O'g'lingizga tegishidan nimangiz uni norozisiz? Norozimisiz, rozimisiz? Qaynardikini berdim. O'g'lingizga to'g'rimi? Ha. O'zingizikini? Bir tiyin obatdan berdim. O'g'lingizikini, o'g'lingizga berdingiz ulushini, to'g'rimi? Qaynizi uyini. Bo'ladi o'zi, sen edi bag'da ham olyaptida. Uyni ko'rdingiz mana. Baqqanga beraman. Aynan kelishuv nima sababdan buzilganligi bizga qorong'u, lekin bu yerda bitta masala turibdiki, 88 yoshli onaxon. 88 yoshli onaxon yashash sharoiti mu ahvol bo'lib tursgan bo'lsa, onamning yashash joyi, mana shu yerda o'tirishadi, shu yerda ovqatlanishadi. Mana 20 daraja bu yil mana ana mana sovuqda ham mana shu xonadon, mana shu yerda shu oshxonamizda yashab o'tirishdi. Mana shu yerda mana gazi, mana yerda qishda pechka qurishadi. Ham shu yerda o'tirishadi, ham ovqatlanishadi, ham mana yotishadi, yotoq joylari mana u, mana ko'rib turibsiz sharoiti nimasi. Ba'zi mana bular ham mana devorlar ham isimaydi, bitta naqaligi uchun yupqa naqasi nima bo'lganligi uchun, devor bo'lganligi uchun isimaydi ekan ham. Isish qiyin. Onam bechara ko'mir olishadi, o'tin olishadi, shuna qilishib yoqib mana shu yerda kun ko'rishadi. Mana ko'rib turibsiz sharoitini mana. Endi kuyovining gapi bo'yicha o'sha onaxonni kuyovini mana shu uylarni necha joyini sotib turib, mana shu uyga onaxonni o'ziga sarflab turib, bir chiroyli sharoit qilib beray, ertaga oxiratimda javob berish maqsadida shu ishni qilib beray, maytda sharoit yo'q joyda onaxon yashashi bu qay darajada to'g'ri degan bizga vajlarni yetkizdi. Men amedan qishab kelib qilolmayman. Oyligim 3-chi, 4-chiga chiqadi. Oylik qancha olasiz? 80 ming. 800 ming. Yetyaptimi? Endi dorilarimni olaman, ko'zimni olaman. O'shandan qolganini. Qo'lingizga nima bo'ldi qo'lingizga? Og'riyapti. Kecha kun betimda miq qilib ketgan. Qatalat olaman deb. Ha? Nima qilyapti o'zingiz? Qo'lim miq qilib ketdi. O'g'lingiz bildimi qo'lingizga kirib ketganini?
dedesi ölgenden besleyen bir kese avukat verdim mi de sorayım. Ne için oldu ölgenden? Bir kese avukat. Kocayınız otgenliği. 24 yıl. 24 yıl mı oldu mu kocayınız otgenliği? He. 24 yıldan besleyen değerlik söyleyeyim ben, suğdu söyleyeyim ben, simitimde söyleyeyim ben, ahlette söyleyeyim ben. Aldım alamende, maliye getireme kaybolan, ben 200 bin pul aldım. Nemece çıktınız yine dedi. Sonra o günü ne hale gündü töle kim doğru bağırıp bağlamaz. Hep bir kapı derken ben dedi. Rahmet sağlık. Şimdi kolumdan derken bir talip 50 bin kuldan sizge geçirim dedi. Hani sağlık. Sağlıkka hürmetim bırakken. Duvayda tuman sağlık. Kızımızın sağlık. Duvaydan iki. Ha? Zahmet dedi. Yine yendi nalık döledim. 195 milyon nalık döledim şu yerge. Yendi bana, Kuday'a şükür, balamda koliga karap karap oturup. Hakikatten anakhan bilen gaplaşken paytımız uzun tasdikini top yaptı. Anakhan'da aytishi boyunca oğlu bir kasa ovqat ko'tarib kelmasakan. Oy, insonlar, insof bor mu? Ertaga oxiratimizni o'ylash kerak-ku. Ertaga bugungi kunimizni, yashashimizni oqibatini o'ylab turib, ertaga oxiratimizni esdan chiqarish bu nima bilan barobar bo'ladi? Vaholanki, bu yerda bir farzand o'zini ota-onasini qaramasa, yerini talassa, qay darajada to'g'ri? Biz mana o'tgan safargi holat yuzasi bo'yicha naqa qilingan bo'lsa, mana bular so'ragan joyda berildi. Yo'lda mana endi mayli onam uchun nima bo'lganligi uchun yo'lda kattalashtirib anaqa qilib berdik endi. Mayli endi odamda ham sal bo'lsa ham inson bo'lish kerak-ku. Shuni kelib endi kelib misol shu joyda berildi desa misol kelib yo qo'l qo'yib bersa hech qanaqa bir yomonligi joyi yo bir narsa anaqangisi bo'lmaydi-ku. Shuni kelib mana hozir odam sizlar ham ovoragarchilik bo'ldi, katastr deganlar ham ovoragarchilik. Kelib shuni kelib mana shu yerdan shu yerdan shegacha deilsa bo'ldi buni hech qanaqa bir nimadir joy yo'q masalan agar mashina kerak bo'lgan deydi mashinada borib olib kelishini nimasi bor imkoniyati bor buni qiyinchilik joyi yo'q mayli endi xabar olishdi-yu qo'ying aytmay qo'ya qolaylik uni nimasi kerak emas endi aytgan joyini berdik yana nima qilish kerak bilmadim tushunmay qoldim bularga lekin Allohdan qo'rqmaydigan insonlar ekan bilmadim bu tomoniga men hech narsa deya olmayman o'zlarini uy joylari bormi ularni o'zlarini uy joylari nihoyatda chiroyli uy joylari bor agar uy joylarini agar imkoniyatlaring bo'lganda ko'rsatsalaring bo'lardi ularga kirib agar ruxsat berganda edi ko'rsatsalaring juda ham yaxshi onasini uy joyini ham ko'rsatinglar o'zini hozirgi o'tirgan uy joylarini ham bir ko'rsatinglar agar ko'rsin uni ham xalq butun dunyo ko'rsin uni ham uni o'tirgan joyini ham biznikini endi to'g'ri meni ham imkoniyatim bo'lsa misol sharoitim imkoniyatim bo'lsa qilib beraman hamma narsani onam uchun men ham hozir endi imkoniyatim sal sharoitim nima bo'lganligi uchun ikkita bolam student bo'lganligi uchun mana shu yerga hozir shu nimani tortdik xolos beton kuyib anaqa qilindi lekin devor urgani bizni imkoniyatimiz hozircha bo'lgani yo'q shu narsani bo'lsa men ham qilaman men ham sharoitimni yaxshi qilib berishni xohlayman onamga ham boshqa narsani ham endi qanday qilib bir o'g'il bitta yoshi katta 8 yoshli nuroniy onaxonda qaralmasa qanaqa tushunish kerak bu narsani kim bunga izoh beradi oilaviy nizo deb turib hamma qochishsa kim bu masalaga o'zini huquqiy bahosini beradi qachongacha bu onaxon bu yerlarda bu darajada yashash kerak siz bilan men harakat qilmasak kim harakat qiladi shu masala bo'yicha o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar o'sha o'g'il to'g'ri ish qilyaptimi bir kosa ovqat onasidan qizg'anib to'g'rimi shu narsa sizga ham o'sha o'g'liga aytib qo'ymoqchiman sizni oldiga kelganimda sizni oldiga kirganimda kim bu yerda gapiradi xotiningizmi o'g'il sizmi degan paytda siz o'sha joyda manga o'sha gapni gapirgansiz bu bilan siz bilan men bilamiz xolos nimaligini o'g'lingiz nimaga bu ishni qilyapti xola o'g'lingiz nimaga bu ishni qilyapti nimaga siz bilan joy talashyapti kelinim qilyapti o'g'lingiz keliningizni davay o'tirmayapti desa bo'ladi-yu gapi o'tmayaptimi keliningizga ona mana shu darvoza anetdedi shuni qirqib beryapti 600 mingga yuringchi onaxon yuringchi yuringchi xola yuring xola devoldi ag'i o'g'lingizga devoldi bu yog'lari qizingiz bilan kuyovingizga
Hatla veriyoruz, doğru mu? Kızımga hatla veriyoruz. Kuyumda yüceği var. Benim muhtaçmaz. Kızımga veriyorum. Otasının özü tırıklığı da kadastırda etip gelip üç kızı vereceğim bana. Melike geldim. İnsan iyilik noktayı nazardan şunca kildik bana erken. Bütün sefaren üç vartta kayıt bordu oldular. Gelişinde kız her noka çıkardığınız kime yaptı dedi. Ne oldu? Bayrı uzun gözü kılışı yaptı. Sizden arka yol biz gelken. Bir tane arsaki kızların yine bir de fikirlerini kaldırışlarını sorayım ha. Aynen ona kondu eşeği manaşı. Oğuldu eşeği manaşı bulsa bu doğru mu? Kaç derecede doğru? Oğuldu eşeği kağıt da bulup durup ona kondu eşeği de görümsüz çiçekine bulsa. Doğru mu bu? Ben doğrusu çidelmek eti yapma. Şu derecede çidelmek eti yapma. Bunge kanun işledi mi? Bu meseleye kanun işleş gerek.